Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Olimjon. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun yana YouTube'da blogerlik darslarimizni davom ettiramiz. Hozir monetizatsiya haqida oxirgi ozgina ma'lumot berib o'tib, keyin montaj qilishda qanaqa musiqalardan foydalanish kerak, shularni ham aytib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ring, hammasini bilib olasiz. Xo'sh, birinchi monetizatsiyani ko'rsatay, chala qolgandi. Mana YouTube studioga kiramiz. Mana monetization yozuvi bor. Mana bosamiz. Mana kirdik. YouTube'ni shartlari bor monetizatsiya yoqilish uchun. Bu shartlar 4000 soat ko'rilishi kerak videolaringiz va 1000 ta podpischi yig'ishingiz kerak. Mana bu qarang. Xuddi spidometrga o'xshab turibdi. Mana hozir menda 99 ta podpischi ko'rsatyapti. Shu mana 1000 ta bo'lish kerak, to'ladi va 4000 soat ko'rilishi kerak. Menda hozir 106 soat ko'rildi. Kanal yangi bo'lganligi uchun hozir ko'rsatyapman buni. Mana shu to'lgandan keyin mana bu yoqqa kiramizda o'zimiz haqimizda anketasi bor, ma'lumotlar to'ldiramiz va jo'natamiz. Ular bir hafta 10 kunda ko'rib chiqib kanalni tekshiradi va monetizatsiyani yo'qadi, ya'ni daromadga kiradida. Shu ko'rsatmoqchi bo'lganim shu edi monetizatsiya haqida. Endi musiqalar. Bilasiz, har qanday juda ko'p blogerlarning muammosi, yangi blogerlarning muammosi video tayyorlaganda musiqa qo'yishda xatolik kelib chiqadi ko'pchiligida. Qanday xato? O'zingiz videoga olasiz, mehnat qilib biror rolik tayyorlaysiz, ma'lumot tayyorlaysizda sekinda musiqa ham qo'yib qo'yasiz o'sha videoyizga. O'sha musiqaga ko'pchilik e'tibor bermaydi, qayerdan olganiga va videoni qo'yganingizdan birdan sizga naqa videoyiz chiqmaydi yoki ustingizdan jalbi tushadiki авторский права talab qilishadi, ruxsat berilgan berilmagan musiqani qo'yganingiz uchun. O'shaning uchun o'sha muammoga duch kelmasligingiz uchun mana hozir bir narsani ko'rsataman, shu musiqalardan foydalansangiz unaqa muammolar bo'lmaydi. Mana kiramiz, yana YouTube studioga kiramiz. Pastroq tursak, mana audio library, musiqalar kutubxonasi degan desam bo'ladi. Kirdik. Mana YouTube'da o'zining musiqalari bor, eng ishonchli musiqalar, ertaga muammo tug'dirmaydigan, iloji boricha shundan foydalanganingiz ma'qul. Mana free music va musiqalar. Mana birinchi eshitib ko'rishingiz mumkin. Mana pauza qilamiz. Mana you are free to use this song in any of your videos. Why this? Ya'ni aytmoqchiki, bemalol buni videolaringizga qo'yishingiz mumkin. Hech qanaqa sizdan авторский права so'ralmaydi. Va mana bu tugma orqali sizga yetib qolasiz, agar yo'qsa musiqa. Mana bu yerda musiqalar ko'p, qo'shiqlar. Endi bularni qidirishingiz qanaqa bo'ladi? O'zingiz qidirib topishingiz mumkin mana poisk orqali yoki mana bu har xil kategoriyaga qarab tanlashingiz mumkin mana. Bolalar uchun mana chiqib keladi. Bittasini ko'ramiz mana. Mana yoki mana pop, jazz, klassik musiqalar bor.
endi mana bunisi mod deganiga kiramiz. Mana jahl angry jahl chiqqanda, yo bright calm dark tun, yo xursandchilik, mana dramatik musiqalar, romantik musiqalar, yo bog'da mana sat qo'yamiz. Menimcha bog'dagi nima bo'lsa kerak. Mana klassik musiqa bo'ldi. Instrumentlar tanlashingiz mumkin, mana baslik musiqalar, pianinoda chalingan, organda, mana har xil bor. Tanlaysiz xohlaganingizni. Mana bu vaqtini tanlashingiz mumkin. 1 minutlik musiqalar bo'lishi mumkin, 5 minutlik musiqalar yo 5 minutdan ko'p. O'shan vaqtini ham tanlashingiz mumkin. Va bu kim, mana bu sound effect, bu effektlar. Mana bir amalni bajaraman, bitta nimani ko'rsatsam ara bu moshinani, kichkina moshinchani ovozi, adashmasam mana bunisi nima, har xil kichkina kichkina, masalan nima deb qidirishimiz mumkin. Mana klavye tura, mana klaviaturani ko'ramiz. Noto'g'ri yozdimmikan, o'xshamadi. Inglizcha yozish kerak. Fon, telefon yozamiz. Mana. O'zizga kerak musiqani effektlarda topib olishingiz mumkin shu posk orqali. Bular eng ishonchli, ertaga hech qanaqa nima so'rab qolmaydi. Afterski prova, keyin yana bir nimalar bor, buni yana bitta turi bor edi. Hammasi ham bunaqa emas, mana bundan topardi adashmasam. Ha, mana bu, mana bunaqa yozuv chiqsa agar, bu demoqchiki mana bu musiqalarni olasiz. Mana bir ko'raylik, 4 minutlik shuni qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana bunaqa yozuv chiqdimi, demak mana bu artistni nomi ko'rsatilgan. Mana bu mana buni ko'chirasizda, faqat pastdagini ko'chirib o'sha videongizni tagida opsiyada qoldirasiz. Mana shuni o'sha kim aytganini mana buni ham birga qo'shib qo'yishingiz kerakki, ertaga sizdan afterski so'ramaydi. Agar buni qo'ymasangiz afterski so'rashi mumkin. Bu bo'ldi, yana boshqacha yo'li ham bor, boshqa joydan qidirishingiz ham mumkin. Mana no copy right sound browser. Mana bu yoqdan qidiramiz. No copyright sound.
mana bu kanal 24 millionta podpischisi bor. Bu o'z avtorski so'ramaydigan musiqalarni qo'yadi kanaliga har doim. Bularni sharti ham mana hozir bitta musiqasini ko'ramiz. Lekin yaxshi, sifati yaxshi qo'shiqlarini. Sharti bor buni lekin bu musiqani qo'yishingiz uchun artistni ismi bor. Mana shu nimadan mana shularni olib opsiyaga qo'yishingiz kerak. Negaki bu iloji bo'lsa mana shu hammasini shu opsiyaning tagiga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ertaga sizdan avtorski prava so'ramaydi. So'rab qolishi mumkin agar mana bu narsani qo'ymasangiz. Ehtiyot shart qo'yish kerak. Lekin YouTube'da o'zini musiqalari ishonchli eng